mansabdor shaxslarni korrupsiyasini olib chiqdim men. Başka mahallede bo'layotgan işlerini ko'tarib, hozir menga tuhmat deb qo'yapti. Bu haqiqat. Nima deb munosabat bildirasiz deb aytdi. Sotilishga, boshqaga. To'g'risi men bu gaplarni eshitmadim, i qo'yalmadim ham efirga, betim chidamadi qo'yganini. Efirga bergan. Yedigan xotin emas, mana xotin. Shu buni bolalari tartibli bolalar, 5 ta o'g'il o'g'aman, 5 ta shaharda yurganman, u darajaga yetadigan qobiq ish qiladigan bolalar emas. De o'ylab ko'ringsiz. Mahalla komitetining raislari qanaqa bir ibratli bolalar bo'lish kerak. 5 yil ishlagan, 10 yil ishlagan yo'r ehmiyat ketadi, kambag'al nima uchun kambag'al bo'lib qoladi? Asha dankasalik uchun, mehnatni yaxshi ko'rmagan uchun kambag'al bo'lib qoladi. Yo'q, albatta tarafini oladi mahalla komitetini. Uchastka noziri. Assalomu alaykum muhtaram prezidentimiz. Men fuqaro sifatida mahallamiz mansabdor shaxsi mahalla komiteti raisini ustidan manaqa ariza bilan murojaat qildim. Ijtimoiy tarmoqlarga chiqdim. Noqonuniy jinoiy ishlari bo'yicha kuni kecha meni sudga chaqirtirildim. Menga tuhmat bo'yicha uchastka noziri tuhmat nimasini qo'yib, meni sudga chaqirtirdi, men tuhmat qilyapti deb. Endi o'zini rahbari-yu, albatta tarafini oladi mahalla komitetini. Uchastka noziri bitta tomda tagida o'tirishadi. Shu sababdan o'zini boshlig'i sifatida meni tuhmat qilyapti deb sudga ishim olib chiqdi. Men mansabdor shaxslarni korrupsiyasini olib chiqdim men. Başka mahallede bo'layotgan işlerini ko'tarib, hozir menga tuhmat deb qo'yapti. Bu haqiqat bormi? Masalan, haqiqat izlab, xalq uchun, yurt uchun, mahallam uchun obod mahalla dasturiga tushganmiz. Obod mahalla dasturida deyarli 30% o'zgarish bo'lgan yo'q. Mahalla komiteti raisi mana davlat balansida turgan yerdi. Unumdor yer hisoblanadi. Hozir davlat zaxira joyi hisoblanadi. Kadastr xodimlari bilan ko'rib chiqdik. Shu yerda sotib oldim degan borib, Vodiy 24 muxbiri bilan birga kirganmiz, sotib olgan odamda audio zapislari bor, berganmiz, uchastka noziriga taqdim qilganmiz. Shu ishlarni ochib ko'rmasdan tuhmat qilyapti deb birgalikda hozir mahalla komiteti raisi bilan birgalikda olib chiqdi meni tuhmati. Endi xalqni xizmatidagi odamlar bo'lsa, manfaatdor shaxslar bo'lsa, biz oddiy fuqaro sifatida davlatimizga qilinayotgan xiyonatlarni ko'tarib tushsak, hozir biz tuhmatchi bo'lib, hozir sudda shunaqa ketyapti. Endi sudga men apellyatsiya berdim, sudga raddiya berdim. Prokuraturaga oshirdik. Yana ishlarda prokuratura xodimlari Alloh nasib qilsa, qonuniy chora ko'rib, xalqqa berishmoqchi. Lekin uchastka noziridan bunaqa ishlarni kutmadim. Uchastka noziri faqat men haqimda dokumentlarni tayyorlab olib chiqqan, borib surishtirmadi. Bir devor qo'shnim mana o'zi chiqib aytdi bizga shunaqa nomimizga kredit olgan deganlarni, hozir shularga ham qandaydir bosim o'tkazgan yoki mahalla komiteti raisini jiyani bo'ladi. Qarindosh urug'chilikmi o'zim olim desa, uchastka noziriga savol berdim, men tuhmat qilganim yo'q, shuni tekshirtirdingizmi borib bankdan imzolarni? Nimaga bizda yo'qmi imzolar bo'yicha tekshiring. 2018-yilda olingan narsa, hozirga kelib o'zim olim desa, jinoyat qilib qo'yib men qilmadim deb yozib bersa, jinoyatchi aybdor emas hisoblanib qolmaydi-yu axir.
Bular olgan qandaydir nimanidir evaziga, balkim bosim o'tkizgandir, balkim qarindosh urug'lik uchun siz borib bankdan tekshirdingizmi desam, bankdan tekshirmayman. Men olmadim degandan keyin olmadimni yozib beraman deyapti. Mana yer sotib olgan inson mana hamma yo'g'i bor, audio zapislargacha bor, berganmiz. Men sotib olmadim degandan keyin sotib olmadi, tekshirmayman uni. Sotib oldim deganda tekshirardik, sotib olmadim deyapti. Bu bankni tekshirishda meni vazifam emas dedim, borib tekshirib ko'ring dedim. Menga yer sotib olgan fuqaro 600 sotix yerga arxivdan olingan dokumentni ko'tarib chiqib ko'rsatdi. Biz borib arxivga bordik, arxivda borib tekshirtirib, kadastr xodimlari bilan davlat balansidagi zaxiradagi yer bo'lib chiqdi. Kadastr xodimlari tekshirdi buni, arxivdan berilgan ma'lumot o'zini uyini ma'lumoti bo'lib chiqdi. U yer emas, sotilgan yer emas. Mahalla komiteti raisi, shu uydirmalar bilan yer sotib olgan fuqaroni ham aldagan. Muhtaram prezidentimiz, men oddiy fuqaro sifatida shuncha jinoyatlarni olib chiqdim. Endi bu mahalla komiteti raisi orqasida bilmadim endi kim turganini. Muhtaram prezidentimizdan shuni iltimos qilardim. Oddiy fuqaro sifatida korrupsiyaga qarshi kurashyapman. Ishimi sudga oshirishdi tuhmat deb meni orqamda muhtaram prezidentimiz turishini juda ham xohlardim. Muhtaram prezidentimiz, men fuqaro sifatida korrupsiyaga qarshi kurashayotgan bir oddiy insonman. Meni orqamda siz turib berishingizni juda ham xohlardim. Alloh nasib qilsa, prokuraturaga qaytadan topshirildi ishni, sudga raddiya berganimdan keyin xudo xohlasa prokuratura xodimlari ham qonuniy chora ko'rib, ishimi sudga adolona olib chiqib bersa Alloh rozi bo'lsin, prezidentimiz sizdan ham, prokuratura xodimlaridan ham. Galag'avur bo'lib ketdi, unisi u dedi, bunisi bu dedi. Keyin ekigimga aytdimki, endi dedim, Mashkoqali mahallasini dedim, mahalla komiteti sen bo'lasan endi dedim. Nima kavlaysan shuni? Nechta nechtasi kavladi? Mana ya bo'shatib yubormadi, ya boshqa qilmadi. Endi sen kavlamay qo'yaver. Yordam puli olayotgan bo'lsang, bolalaringa pulni olayotgan bo'lsang dedim. Nogironligingga pul olayotgan bo'lsang, bu dedi dedim, hamma dedim 100 kilo olsa sen 400 kilo bug'doy olsang dedim. Haqiqatan yig'ilishda shu gapni gapirdim Yahyoga, so'kdim. Desam, keyin menga aytdiki, menga indamasdan hali men hokimiyatdan kelganlarga Sag'ir opamning gapi bo'yicha men buni bo'shataman deyapman ekan. Bo'shatmayman. Men buni boshqa ishlarim bor deb ularga tushuntiryapti. Ular mancha g'iji-biji qilib aytishgan bo'ldi. Xulosa qilam, yig'ilishni davom etkizmadi. Keyin men bir qandaydir bir 7 kun 8 kun o'tgandan keyin Yahyoda uyiga bu mahalla komitetiga bildirmay kirdim o'zim. Yarashtirib qo'y shu ekan urushganlarni, mahallada yaxshi ishlamaydi deb uyiga kirib yarashgan sen yoshsan, u katta 20 yildan beri ishlayapti. Yarasan yaxshi bo'ladi, bolalaringa yaxshi bo'ladi, o'g'il qizlaring katta bo'lyapti. Mana shu o'tirgan masjidingni mana shu Zainabxon olib berdi-yu senga. Hokimiyatmi, hokimiyat yugur-yurib. Mana yashar ekanman urushib qoluvding. O'tirgan uyimni do'ring, mana shu masjidni yamini bo'lib berdi-yu senga. Shunga rahmatiga shuni yozib chizasanmi? Yarashib ol desam unamadi. Endi yana yozuvchisi davom etdi, mana sizlarga do'r yetib ketdi. Lekin bu bola aytganchalik darajada sudlanib, masalan jinoyat qilgan yo'q. Endi ishda bo'ladi. Ishda jicha haligi nima deydi, xato bo'ladi, boshqa bo'ladi, lekin hokimiyat bu qizni albatta taftish qilib, buni boshligi bor mahalla komitetlarini raislarini, ashlar ham ularda hali nima deydi, reviziya qilib turadi bir yilda bir misolga. Agarda bu xotin jinoyat qilayotgan bo'lsa, o'zi oson bo'shatib berib ketaveradi. 7ta bolali masalan, nevara chevarali odam, nechta odamlarni kambag'allarni eri yo'q yetimlarga beryapti-yu mablag'larni tepadan kelganlarni. Shu 700 so'm 800 ming pul, 700 ming 800 ming pul to'lashib, mana shu darajaga yetishi noto'g'ri. Endi Sabezdan berilgan 800 ming, 880 ming pulni bu rais o'zi qo'lima bermayapti-yu. Sabezdan odam kelib berib ketyapti. Shunga ro'yxatda o'tmay qolganligi sababli shu darajaga yetib yozuvchisi davom etyapti. O'lgan bolaga pul nima qilgan deganida, pul ajratilgan, shu mahalla tarafdan deyilganida qanaqadir adashmasa. Yo'q, ashu vedomosi ketib o'tkazilgan degan. Yo'q, vedomosi ketib qolgan, uni o'lganligini anaqa men Sabezdan to'xtatilmay qolib ketgan. Bular o'ldi deb ularga hali o'lim varaqa bir narsalarni topshirmaganligi sababli ashu sudga oshgan, ma'muriy jazo olgan, lekin 1 yil 1 yarim yil ishlamay turas, keyin yana hokimiyat buni ishi yaxshi namunaligi uchun yana ishga taklif qilib, yana ishlayapti mana.
Mana hozirga to'g'ri ishlab kelyapti. Hokimiyat saylaganmi yo odamlar saylaganmi? Yo, endi hozirda ovoz berib saylanyapti-da. Ovoz berib saylangan, mana 18-yil saylangan bo'lsa, mahallani ham xola aytdingizki, hokimiyat chaqirib turib, nima qilgan dedingiz? Yo. Endi haligi nima deydi? Sud ma'muriy jazo olib, ishdan chetlatilgandan keyin, ma'lum miqdordan keyin, ashu so'rovga o'tgandan keyin, yana ishga joylasa bo'laveradi degan qonunlar borligi uchun, yana ishga joylagan. Xabaringiz bormi? Gazetalardan ham chiqqan ekan. Ha, gazetada ashnada e'lon qilgan, unda kichkina hali Anjon tongi kichkina gazetamiz o'lardi, ashinga chiqqan, to'g'ri. Unda Xo'jayni rahmaligan bor edi. 14 yil oldin. Ha, 14 yil oldin edi. Endi hozir mana shu 14 yildan beri. Sudlangan-da ashinda. Ha, 14 yil oldin. 14 yil oldin edi. 14 yildan. Sudlanmagan. Sudlanmaganmi? Ma'muriy bo'lgan. Ma'muriy bo'lgan. Ma'muriy shunday. Nima bo'lganda ashinda? Qisqacha izoh berib o'tib keting. Unda meni xabarim yo'q edi. Nimaga desangiz, meni xo'jayinim yangi o'lgan edi. Uniki mahallani ishga kamroq o'rlashganmi? Lekin eshitganman. Endi u ashi bir oy o'tib ketganligi tufayli ashnaqa ish bo'lgan. Sizlar aytdilaringki, adashmasam, masjidni yarmini bo'lib berganmiz deyapti, deyapsizlar. Kimga? Masjidni yarmini hokimiyatma hokimiyat yurib mahallalar o'tirgani uyim yo'q, Zaynob opa deb mashqizga oldiga kirganligi uchun bo'pti, yashar ekanman urushib qopti. Urushib qolgan bo'lsa bittasini uyda o'tirar edi bola. U masjidda namoz o'qishadimi? Yo'q, uni haligi nom masjidlar bekildi, bekildi deganda bekitib qo'ygan edi. Mana pechatlanib ketilgan deyilgan. Keyin lekin ashu masjidni kam ta'minlanganlarga berilsin deb qaror chiqqan, buyruq chiqqandan keyin, lekin bitta tul xotin bilan ajrashgan, 3 ta 4 ta bolasi bilan ajrashgan tul bilan endi mana shu bolaga ajratib berilgan. Endi ashin uchun o'sha Yahyobek akani oldi qo'shnisi kim? Masjid yarmida o'tirgan. Men jiyan. Mahfuzaxon. Unda ajrashuvdi, Botir ma ajrashdi. Sizlarning qarindoshlaring, to'g'rimi? Men jiyanim bo'lar. Yarmidan shu qarindoshlaringa yarmini Yahyobekka ajratib berdi. Unda tulidi-da. Uyga onasi bor edi, o'zini onasi o'lib qoluvdi kuzda. Uyga ona sig'dirmayapti degizdirib, endi haqiqatdan bolasi yosh, uyga onaning bolasi ham yosh bo'lib urushib ana qo'ygani uchun ajrat berganida shuni. Tushunarlik, tushunarlik. O'sha keliniga dedi, adashmasam, qaysi tur ajrashgan keliningiz bormi o'rta? Kasal. Ya, mayli, gapiraversiz akadiram. 10 yildan beri operatsiya bo'lmasam chiqib turing. Yo'q, menga o'tirib gapiring, aya. Oy, video ketyapti. Ey bola. Ey, men olishim kerak-da, kerakli savollarni baq bilmaydi-yu. Xola, bayqa turaveray. Men keldim, olishim kerak-da. O'sha siz aytaveringmi konkretni? Aytavering. Siz o'sha so'kingan, o'sha kennayammi, tog'am, o'sha Yahyobekka qo'shib bergin deb aytaman degan kennayingizga nima bo'lgan? Asha o'g'li, ya'ni siz jiyaningizga aroq sottirgan majburan deydi bizga. Bu to'g'rimi? Aroq sottirgan? Ha, uyda aroq sottirgan deganimiz. Yo'q. Undan to'g'ri. 100% noto'g'ri. Do'kon ochgani noto'g'ri. Do'kon ochmagan. Do'kon ochmagan? Yo'q. Umuman do'kon faoliyati yurgizilmagan. Keyin AES, siz yo'q edingiz, Rossiya edingiz unda. AES o'sha Yahyobekni, Yahyobek akani uyiga kirib turib, sani qizing katta bo'lib qopti. Ehtiyot bo'lgan. O'sha hali do'xpopsaga yetkalab qo'ygan, yetkizib qo'ygan gaplarni gapirgan ekan. Bu Yahyobek akani gapi bo'yicha shu gap rostmi, shu uyga kirganmi yo ashu MFRIS, ya'ni AIS uyga kirib turib, qizini ko'rsatib turib, sani opa gapiryapman. Sani qizing katta bo'lib qopti. Sanab ko'chada yurishda ehtiyot bo'lgin. Ey aka, ommaga chiqasiz, chiqarib yuboraman. Ayat yopib turavering, men gapimni bilamanmi men ham. Bu gapga javobni AIS berish kerak, ya'ni eshitaydigan. Orqadan turib. Opa, siz orqadan. Aya, menda yozyapti. Hammani chiqadi. Mana shu yo'q, bitta odam gapirsin, nima qilasizlar? Xullas, do'q bo'lsa qilganmi? Ayiz. Yo'q. Siz battabas, siz qattan bilasiz.
Ayiz cevap versin şu narsaga. Siz qayerdasiz deysiz? Mashinaga men javob beraman. Siz Rossiya deydingiz o'sha paytda. U uyiga biroq kira olmaydi, men javob beraman. Nimaga kira olmaydi? Men kirib gaplashardim, bo'lmasa. Raisining vakolati bor uyiga kirish, o'rganish. Kirdingiz, zapisk bo'ladi. Men kirib gaplashardim, aka, gaplashardim. Bu telefoniga yozib oladi, to'g'ri. Shundan, mana shu savolga ayiz javob berish kerak-da, akagidan. Men sizga aytdim maqsadimni. Men sizga yana bir marta aytayapman, aka. Bu savolga siz kirmagansiz, siz O'zbekistonga men kirmasam ham onam uchun turishga haqim bormi? Gapirish uchun eshitib turing. Gapirishga haqim bormi? Haqingiz bor gapirish uchun. Lekin onangiz bevosita nima men o'zimni xonadonimda bo'layotgan narsada kursda bo'laman. Onangiz uchun siz javobgarmasiz. Qonunda ham boshqa joyda ham. Javobgar emasman. Men tarafini olishga haqini men o'rniga mahalla komitetiga qilasizmi onangizni? Ne? Tarafını alışka diyeyim mi? Siz yo, savol cevapki geldiniz mi? Çünkü ne demek geldiniz mi? Şunlara dersiniz mi o zaman? Hiç şunlara ne? Yo, ettik et. Biliyorsun mu video geçirse ben dururum. Onun için ben ayıp dururum. Oy, ben... Mobalamına ettim ben telefonlaşıp koyganım için geldim mi? Bir yanımla telefonlaşıp koyganım için. Hop, buna bile tasdikliyiz yapırma yanına. Oğlu sıfatı da buldu. Siz yapmayın. Mashinani meni ayam kirib gapirgan bo'lsa, sizga yozib bergan bo'lsa, tasdiqlasa men ana shuda kerakli joyda tasdiqlatib beraman men ham kirgan bo'lsa. Men ham izoh beraman. Shu odam ham tasdiqlab bersin tuhmat qilayotganiga. Dilxushbek, sen demaysan, mun ko'ring. Enasi mansabdor shaxs bo'lib turib, mahalla komiteti bo'lib 19 yil 20 yil ishlasa-yu, misol ashnaqa degan taqdirda ham misol gapdi. Endi unaqa-yu deydigan xotin emas mana xotin. Şu bunu bolları tartıklı bolar. 5 de oğul oğaman, 5 de şaharda yürgenme o derecede yetiydi oğan kabuk işgül ediyen bolar maz. De oylap görün siz. Mahalle kemtiyetin reisleri kanaka bir ibratli bolar buluş gerek. 5 yıl işle geliyor, 10 yıl işle geliyor, 20 yıl işle yaptı. Audioge masalası gittim hadi biz oh biraz. Ne mege? Audio masalası ge, min uzak. Kendine yazıge, yazgen yapları. Min uzak bir oram. Xola yo, ozma xola bilan gaplashyapman keyin. Uni eshitmagan aka bu. Ha? Umuman xabari ham yo'q. Siz ko'rdingizmi? Videoni ko'rgan ham yo'q. Men videoni ko'rganim yo'q. Videoni ko'rganim yo'q men. Videoni ko'rdim. Ya eshitib bo'lgan, men tashaganman. Men ashu urush janjaliga men guvoh bo'lganman. Oldingizdan ashu joylar? Ha? Oldingizdan ashu joylar? Hamma yo'q menda diskda. Bering tipda ko'ray. Yo, bunda emas, diskda hamma. Men sizga qo'yib beraman agar xolasiz. Hozir efirga qo'yib beraman agar. Bemalol qo'yavering. Xabarsizmi? Ha? Bugün kesib olgan kadringizni qaytarib qo'yib beraman. Xafagarchilik yo'q. Xafagarchilik yo'q. Shukr, ruxsat bergan bo'lsangiz gapiring. Nimagaki men onam uchun qilganman. Onamni meni akam oilasini eshitdingiz. Onangiz uchun aka. Mana yozib boravering meni gapimni. Yo'q, aka siz ham. Onangiz uchun aka, onangiz. Yo'q, men ham sizga xulosam aytaman. Xulosamni yozib boravering. U gapdi, men ona deb so'kinish uchun men onamni anaqasini qilib, onam uchun men gapirganman. Men oilamda akamni oilasini buzib, 3 ta bolani yetim qilgan. Mana shu Yahyo aka bilan ashi meni kenna ham bor. Yahyo akani bu yerda so'ymaganman. Men Yahyoda deb qo'yganman. Men ashi zapisimni shunday qo'yib qo'ysiz ham, yana borib qayga borsangiz men chiqib tan olaman. Xolani gapirib tushundingizmi mag'zini, mazmunini? Xolani gapirmasin. Shundim, siz aytyapsiz, siz javob berasiz. Yo, yo, yo. Men sizga aytyapti-ki, xolani gaplari raisni o'g'li hammaga ibrat bo'lib yurish kerak demoqchi, to'g'rimi? Ha, shunday deyapman-da, tartibli bo'lar deyapman-da. Endi hozir onasini endi bu gapga nima deb munosabat bildirasiz dedim-da endi. U so'kinishga, boshqaga to'g'risi men bu gaplarni eshita olmadim, qo'yalmadim ham efirga, betim chidamadi qo'ygani uni efirga bergani. Lekin bersam ya shuning uchun bir tomonlama chiqadi-da men aka to'xtang bor xudo xohlasa olib chiqaman baribir bu oxiri borib bu katta yerda ashu yerga olib chiqaman hammasini xo'p xola yana nima deb munosabat bildirasiz shu masalalar bo'yicha mahallani bevosita fol ekansiz shu mahallamiz mana shunaqa mashinalarga chiqqunga mana shu darajaga yetib kelganligidan rosa ham og'riyat qilyapman men 64 ga kirdim bolam Alloh meni chaqirsa Alloh uyiga boraman deb niyat qilgan edim Endi mahallamiz manaqa bo'lib tursa, juda ham haypim kelib ketyapti, to'g'ri gap. Shu Yahyobek shu darajaga yetib, shunaqa narsalarni yozib chizmaganda tug'ilib o'sgan, kindik qoni to'kilgan mahallani mana shu darajaga yetkizib qo'ygandan keyin haypim kelyapti meni. To'g'ri gapda. Haypim shunday kelyaptiki, endi yig'ini so'zma ifodalab aytib bera olmayman bo'lam.
yangi ya'ni prezidentimiz qarorlari bor, og'zaki ham topshiriqlari bor, kerak bo'lsa, agar prezidentimiz kuzatib borsalar, ya'ni mashinaqa odamlarni, yozuvchilarni, boshqalarni nazarda tutilganda, hali bekor o'tirmaydiganlarni, hali har bir hali nimadan qora oqtiradiganlardan ularni sog'lomlashtirilsin, mahalla tarafdan sog'lomlashtirilsin deyilgan. To'g'rimi? Nima sababdan hali ham 20 yildan beri davom etadi bu narsada deysiz, to'g'rimi aka? Endi mu ko'ring, kam ta'minlangan temir daftar degan prezidenti buyruqlariga asosan ashnaqalar bo'ldi. Bitta bir ikkita uchtasiga yer bersa, ular ehmiy ketadi-da, kambag'al nima uchun kambag'al bo'lib qoladi? Ana shu dankasalik uchun, mehnatni yaxshi ko'rmagan uchun kambag'al bo'lib qoladi-da. Yerni bo'l beradi, 10 sotikdan yerni bo'l bersa, Yahyoga siz ekvering, biz ehmiymiz deb turib, Yahyoga topshirib ketadi. Yahyoda 2 tushta qo'y bor-da, u ehib olamanmi? Ana shunga aytayapman, yeb-yeb turib, nimaga endi shu mahallani yomonlab shu yerga keldikin deb hayron bo'lyapman. Hamma 100 kilo bu deyapsa, mana shu mahalla komitetidan fermerlar bergan bu deydi. Ana shu uni bo'lib yerini olib, bu deyni olib 400 kilo bu dey olib yeydi shu Yahyo. Bolalarga pul beradi, mana shu mahalla komitetiga dokument topshiradi, mahalla komiteti pulni ashinga undir beradi 4 ta bolasiga. Endi qonuniy qilib. Yo shu darajaga yetib, yeb-yeb turib, qanday vijdon ichidayapti shu mahallani yomonlab mana shu yerga chiqqani. Chunki hayron qolyapman. Men 100 turib uyda gapirishganman, Yahyo, jon bolam, yarashib ol. Bolangchi, endi qo'pol qil aytaman-da, bolangchi, o'g'il qizlaringga qilib qo'yasan, senga qilmaysan bolam. Hamma yozib chizganlar nimaga erishyapti? Oxir bor 2 metr yeri 30 metr surib, jon bolam, tirikligingda bir-biringa yaxshilik qilgin. 100 ta gapni gapirdim. Agarda hozir sheda bo'lganda sheda ham yuzlashib gapirardim shu bolaga. Bu yerdan borib ham gapiraman Yahyoga men. Nimaga? Sen ashaga do'r yetkizib olibsan-da shu mahallani qo'qonlik ashaga chiqarib. Uyat, uyat deyman, yig'ilishda ham uyat deb turganman. Endi mansabdor shaxs shu darajaga yetkizib qo'ysa, masalan, tuman hokimi ham qarab turmaydi shunga. Zinsovetlar ham qarab turmaydi, noto'g'ri ish qilayotgan bo'lsa, ular ham masalan, "Ey, opa, siz mo'y noto'g'ri qilyapsiz, mo'y to'g'ri qilyapsiz" deydi ular ham, to'g'rimi? Bitta mahalla komitetiga qarab hokimlar ham, zinsovetlar ham, mahalla komitetini hali raislari ham, hokimiyatdagilar ham indamay qarab turmaydi, tomoshabin bo'lib, ular ham o'qigan, zehni bor, to'g'rimi? Oliy ma'lumotlar qo'yilsin deyapti mansabdor shaxs qilib. Ha bir-birini xatosini aytadi ashlaramchi tartibga chaqiradi. U darajaga, u bola aytgan darajaga yetgan ayol emas meni fikrimcha. Men shuning uchun izoh bergani, men aytay, shu izohda men beray deyapman. Kelganlaringizga rahmat sizlarga avvalambor xolajon.